Cevapı 5 dolar. Bitta pasport evaziga. Ey do'stlar, 495 dollarga bitta pasport evaziga sizlardan. Aka, qara, ish qilib bu aka sizlar bilan ishlaydi. Yana keyin kelgandan keyin yo'ldan o'tib ketyapti. Do'stlar, 700 dollarga Spark. Nima deyapti, jigarlar? Nima deyapti? Ey, olib ketinglar akalar. 700 dollar bo'ladigan akalar. Xulosalar. Masalan, arzon mashinani olib turib, arzon-arzon qilib sotsanglar bo'ladi-yu. Yo'q, buni kreditni to'lashda ham nimasi bo'lishi kerak-da. Olgandan keyin odam ham hali mingandan keyin ustaxonaga kirmasi kerak. Aha, aha. Bor avtomashinada metan gazlari bilan sizlarga holatlari do'stlarim. Turgan bo'lsalar, Cobalt'dan bor, Nexus 3'dan bor, Nexus 2, Spark, Matiz, hammas bor. Gentra'yimizni kim aka? Yo, gentra. Oxirdek, bizki emasmi? Damazgacha. 3600 bilan chiqsa, kelib, hamma yo'g'on dokumentlarini mashina qilib minib ketib, aka men oy-moy to'layman, muammosi yo'q, javob. Lekin Cobalt bilan Rossiyaga qatnamoqchiman deb. Cobalt o'zi bilan O'zbekistondan chiqsa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Yo, O'zbekistondan chiqa olmaydi. Faqat O'zbekiston bo'ylab yura oladi. Chetga. O'zbekiston bo'ylab yura oladi. Cobalt bilan chiqa olmaydi, Rossiyaga ketiladi. Tushunali. Do'stlar, bemalol murojaat qiling. Narxidan o'tilib beriladi. Qarang, hozir mashina toza deyapsiz, to'g'rimi? Keldi. Ustasi bilan yoki biror joyga olib borib, kraskasini tekshirtirdi. Eng arzon 600 mansizlar. Dollar. 600 dollar. Hamma yo'q ichida. Hamma yo'q. Bitta pasportga. Bitta pasportga. Osib qo'yganman. Ha, sanayaptimi? Qo'llarda bitta pasportinglar bor. Endi hammani pasporti bor-u, lekin do'stlar, sizlar skuter olyapsizlar, 500 dollar, 600 dollar, kimdir 300 dollarga oladi. Do'stlar, sizlarga dahshat joyda topib qo'yganman. 600 dollardan boshlanadigan bosh to'lov. Qaranglar, 600 dollar berasizlar jiganlar, bitta pasport, ikkita pasportga. Ikkita pasportga do'stlar, bitta mashinani shu yerdan minib ketasizlar. O'ylamanglar, 600 dollar bosh to'lov qilsam shalaxorda mashina beradi deb. Bu yerdan birinchi marta siyomga qilganimiz yo'q, ikkinchisi ham emas. Ko'p do'stlar. Umuman olganda biz bugun Mogo firmasidamiz. O'zlardan qolar gap yo'q. Mogoda Andijonda ko'rsatganman, Namanganda ko'rsatganman do'stlar. Toshkentda ko'rsatganman. Buxoroga chaqirishdi, unga ham xudo xolasi shu kunlarda boramiz do'stlar. Sizlarga Mogodan eng arzon mashinalarni ko'rsataman. Akamiz bilan birgalikda. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanday siz charchamaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi, tinchmisiz? Birinchi o'rinda qaranglar, lokatsiyani tushuntiraman. Joylashuv o'rni. Nomer bormi yerda? To'rtta nomer, bittasini saqlant qil Telegramdan tashlasanglar, yozsanglar biror narsa, lokatsiyasini tashlab beradi. Yokida o'zimiz Andijonda do'stlar, Andijon viloyati eski shahar, ko'pchilik biladi do'stlar. Eski shaharda jome masjidini ham biladi ko'pchilik, o'sha internetlarga chiqqan, dong'i ketgan. Shundoq qilib masjidni oldida. Bu tomonda nima bor aka? Dehqon bozori bor-a? Dehqon bozori, eski shahar, ha. Eski shaharda dehqon bozorini ham xuddi yana bitta lokatsiyamiz bor. Google dan Mogo Andijon deb yozsa, masjidni chiqarib beradi. Ha. Google dan, Yandex navigatordan do'stlar, Liboy navigatorga kirib turib, Mogo Andijon desanglar, to'g'ri shu yerga olib keladi jigarlar. Sizlarga har doimgidek bittadan like deb bosib qo'yamiz, sababi sizlarga oddiy video chiqarmayapmiz do'stlar, birovni g'ibat qilmayapmiz. Faqatgina xalqqa foydasi tegadigan, kimidir oilasiga nima deydi, xursandchilik olib keladigan video chiqaryapmiz. Aka, videoni boshda siz bilan bitta kelishib olaylik. Hozir mashinada turgan mashinalarni davlat raqamigacha birga-birga ko'rsataman aka. Videoda aytilgan gap, ertaga bu yerga mijoz kelgandan keyin bir-biriga mashina to'g'ri tushish kerak. Mashinada siz ham, biz ham chotki qilib. Lekin Mahmudjon kanali uchun maxsus bonuslar qilib berasiz. Xudo xolasi qilib beramiz. Gap yo'q. Sizlar akalarim, bittadan like bosib qo'yinglar, yaxshilab joylashib olinglar, mana. Mashinalarni zo'rlarini sizlarga ko'rsataman. Ko'rib turgan bo'lsangiz, Cobalt'dan bor, Nexus 3 ham bor, Nexus 2, Spark, Matiz, hammasi bor. Gentra'yimizni kim aka? Yo'q, Gentra. Oxirdek, bizki emasmi? Damazgacha. Damazgacha do'stlar, bizniki. Ketdik mana Cobalt'dan boshlaymiz. Necha buni yil aka? O, 21-34 ming yurgan, kraskasi toza, hamma holatlari yaxshi. 2021-yil ishlab chiqarilgan, 34 ming yurgan do'stlar. Kraskasi ukam toza, 4-chi paysa avtomat aka bu. Avtomat. Balonlarimizni ko'ryapsizlar jigarlar. Avtomashina mana sizlarga salonlari. Holati, chexol, bar, patologlari hammasi joy-joyida jigarlar. Boraverasiz va bu tomon ukam deganlarga ko'ringlar holatlarini. Bemalol murojaat qilasizlar do'stlar. Orqa tomonlari ham ideal holatda. Aka, nech pul bu? 3600 ga chiqaradi. Tan narxi 12 ming dollar. Tan narxi do'stlar 12 ming dollar. O'sha Mogo kompaniyasi bu aka kredit emas, to'g'rimi? Leasingmi bu, nima? Как Nasiya savdo. Nasiya savdo. Nasiya savdo do'stlar. Haliga variantga, Nasiyaga deydi-yu. Peniyasi ham yo'q deysizmi? Noto'g'ri, hali tushunishib oladi. Haliga peni deganda foyda tushunishib oladi. Peni kuni o'tib ketsa peni qo'shilmaydi, oshchi summa qo'shilmaydi deyiladi. Tushunali. Demak, belgilangan muddatidan necha kun o'tib ketsa shunda? Bir oy, ikki oygacha ruxsat bera olamiz. Iloji bo'lsa, umuman peni to'lmaydi. Javob.
Mana do'stlar, sizlarga haqiqiy nasiya savdo bazasidan jigarlar bir oygacha, bir yarim oygacha bemalol muammosini hal qilgancha bo'laveradi do'stlar. Olib ketinglar, 1 yildan 5 yilgacha. 1 yildan 5 yilgacha. 2 ta pasport. 2 ta pasport. Bittasi nimaga, bittasi nimaga? Bittasi o'zini nomiga olish uchun, bittasi kafil turib berish uchun. To'g'ri bo'lsa, men kafilman degandek. Tushunarli. Tushunarli do'stlar, bemalol. Aka kraskasi yurgan hamma yerga javob. Javob, to'g'ri, ha. Tushunarli. Nexus 3-imizchi, necha yili buni? Buni yili 22. Aha. 30 ming yurgan. Gazlari bor, kraskasi toza. Kraskasi toza. 3600 ga chiqadi, tan narxi 12 ming. 3600 ga chiqadigan do'stlar, tan narxi 12 ming. Aka, Mogo Nasiya kompaniyasida eng past yil qaysi yilda berasizlar siz? 14 tepasini beramiz. 14 ni do'stlar, tepasini. Tepasi 14 bo'lishi kerak. Mana, ko'rayotgan bo'lsangiz, avtomat, bar holati, patologlarni ham ko'ryapsizlar akalar. Va bu tomondan ham ko'rinishlari, holatlari. Bemalol murojaat qilaverasizlar chiqarlar. Orqa tomon. Bagajini ham bosib qo'yinchi, bitta ko'rsatib qo'yay obunachilarga. Mana akalar. Ko'rgan holatini. Choklarini. Ko'rsatib, tekshirtirib, haydab ko'rib, bemalol olaverasizlar. Ma'lumot o'rnida Mogo kompaniyasi Andijondagisi yakshanba kuni ham bozorga chiqyapsizlarmi aka? Yakshanba bozorga chiqamiz. Yakshanba kuni ham bozorga chiqishyapti. Bemalol kelsanglar o'sha joyda ham ko'rsanglar bo'ladi. Ana do'stlar, ko'rib turibsiz. Ko'rdingizmi, men keldim, o'sha hali xaridor klientlar keldi aka. Yili necha buni? 14 yili. 14, kraskasichi? Toza. Kraska toza. Yurgani qancha aka? 130 ming yurgan. 130 ming yurgan do'stlar, yana bitta sizga. 16 legenda deydimi? Ha. 16 do'stlar. Ko'ringlar, salonlarimiz Linonum Chihol. Hozir ham yo'g'ini sir ko'rsataman. Salonlar mana sizlarga bo'ladi. Patologlari, ko'rinishlari. Sharoitga qarab ketaverasizlar. Tonirovkalar ham akalar qilingan. Bu tomonlarini ham ko'ringlar, holatlari. Chiroyli qilib kelishtirib olib ketamiz. Tak, jigarlar, motor 1.6 motor, gidravlikalari bor avtomashinada, metan gazlari bilan. Mana sizlarga holatlari do'stlarim. Chiroyli qilib olib ketasizlar. Aka, benzin, gaz yuraveradi mashina. Motor hada o'lga javob. Zo'r, zo'r do'stlar. Kraskalari mana sizlarga ko'rinishi, holati, gap yo'q. Aka, yana bitta savol beraman, qarang videoni o'rasdi. Sizdan avtomashina xarid qilmoqchi bo'lgan odamni kafilida yoki o'zining nomida krediti bo'lsa, sizlarga ta'sir qilami, qilmaydimi? Endi 30 million, 40 million yili vaqtida to'lab yurgan bo'lsa, bunga qilib beryapmiz, so'rab, lekin boshqalarimizda iloji boricha vaqtida to'lagan bo'lsa, prosrochkalari bo'lmasa qilib beraveramiz. Gap yo'q. Gap yo'q do'stlar, imkoni bo'lsa, albatta tekshirtirib, ko'rsatib, qarzlar bo'lsa, yopib, netib do'stlar kelsangiz, bemalol parallel ravishda to'lib ketishga gaplashaveramiz. Necha pul bilan chiqadingiz buni? Buni biz 1.5 ming dollar bilan chiqaramiz. So'mda 18 million bilan chiqadi. So'mda 18 million bilan do'stlar, yili ham yangi kraskalarini toza ukam deyapti, 1.6 legenda. Mana 14 ekan jigarlar. Bilka ham o'ziniki. Birka ham o'ziniki, bemalol gazini bosaverasizlar. Spark chakam, Spark. Sparkimiz ham 14. Aha. Benzin holatda, holatlari yaxshi, kraskalari toza. Aha. Xo'p. Bunimiz ham shunaqa nimaga chiqadi? 1.5 ming chiqaradi. Mana do'stlar, balonlarini ko'rdilar, holatlarini 14. E buni 10% ga ham qilib beraveramiz. 7 million 8 million 700 mingga 10% ga ham chiqaradi. Dollarga qanchaga to'g'ri keladi? 700 dollarga ham. 700 dollarga boradi. 700 dollarga boradi do'stlar. 700 dollarga Spark. Nima deyapti jigarlar? Nima deyapti? Olib ketinglar akalar. 700 dollar bo'lgan akalar. Orqa tomonlarini ham mana ko'rinish akalar. Ulug'bek. Bemalol. Xudo xolasa motor hadavi hamma yo'q bir xijolat aka. Kraskalariga javob buni. Xudo xolasa. Sizlar mashinalar qayerdan olasizlar o'zi? O'zimiz bozordan olamiz. Aha. I haligi sotaman deb kelganlarga unikilarni olib qo'yaveramiz. Ha, demak sizlarda trade in xizmati ham mavjud. Trade endi o'zinikini olib kelib, masalan, nima qilsam uni sotaveraman desa, biz olib qolib, boshqa mashina ham qilib beraveramiz unga. Tushunarli. Masalan, qarang, Matizi bo'lsa, endi yili nechagacha olasizlar sizlar? 14 tepasida olamiz, kraskasi iloji boricha tozalarini olamiz. Imkon qadar do'stlar, kraskasi tozalari iloji boricha, nima deydi, yurganichi? Yurgani 180 ming tepasini olmaymiz, 180 ming tepasini olmaymiz. Aka, bitta savolda, nimaga shunaqa mashinalarni olasizlar? Masalan, arzon mashinani olib turib, arzon-arzon qilib sotsanglar bo'ladi-yu? Yo'q, buni kreditni to'lashda ham nimasi bo'lishi kerak-da, olgandan keyin odam ham hali mingandan keyin ustaxonaga kirmasi kerak. Uje kreditni to'lab yurish kerak. Bir oydan keyin uje oylik to'lovi chiqadi. Mashinadagi hadavoy chiqishi mumkin yo boshqasi chiqishi mumkin. Undan ko'ra holati yaxshilanib olsa, maza qilib haydab, ham o'zi kayfiyati ko'tarilib minadi.
هم نمکالد چکم خمستم این بیرو آرز. رеспکت که شوگر بیزگر. هم کچه من دوستار خودشون اگه بولش کری اوز اصلا مو گودان وگن نکن مزقلب یورش کری برارگ جای دا من بازار دا یامان لما یامان لدینا تیسلن بازارگ بارسیار بازاردان اولاسلر اونه ایگسی آجی گرلد من دیده تو روستا خونه گرکشتیلر گر تو رو کلاده مو گوستار گر فقط ینگیسنه مینگنه مزقلب مینشنه تکلیف کلاده جگرلر 700 دلار بلند گپ گپه که چقدر؟ دوستر بیت تلفون ننم ارزان سرگه سپرگ 700 دلار باش دلار بلند اکتا پاسپورت که چقدر؟ باسه را سرگه ازن دوستر لایک باس پویلر ارالا ده کانال گا ابونه بویلر خوب ماتیزلر منه دوستر ماتیزلر هیچ ترینتن چشمه هده لیکن نرخی هم دوستر اوزی هم بو چه اکه بونی یلی نیت چه؟ 600 دلار دم تلا بلار ده من اکسی همست رسپرداج همه بیا دوستر 600 دلار دم 600 دلار 600 دلار 600 دلار 600 دلار 600 دلار بیان دوستان 800 دلار دان بیت 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا دیمه 3600 دلار بیشتر 6 تا ماشین مینی که توره آه شلوغه یه جیگرلر باز اول راست یلی نیت چکه بونه بونم از یلی 17 دوستان بونه یلی 2017 یل اشلاف چکارلگن هن اصلا گفته ماشینه حالات لاره کورنش لاره یورگان کنک چکه بونه 205000 یورگان 205000 یورگان میتان گاز لاره بور 20 سورگان که لارم از گمانه حالاتلاره کورنشلاره دوستان. بو سپتیالی دوستان کورشته یابن. اتیلارانه سبب اکیم زایت مخچه آگندن که مزخرف مینی بیورسون دیابد. راستن شونه که مزخرف دیگه ماشین نامه یا کی باش کنم. شون چون دوستان کورشته یابن سلرگه. هنر سالونلارانه بیت کورلر حالاتلارانه لینونم پولک بریزیلیک 5000 یورگانه کن. بونی یلی نه چکی؟ 16. کراسکس چی؟ تازه. تازه. ماتیزار همه از تازه می؟ این کراسکلر بارو بار این عیت همیز کلینت لکیسه مایت منقب بار عیت دیگه جای دن چکه باشک جای دن بسه نرخ دن اوتل بیلن هر این حاضر ماشین تازه دی هست دوره من کلده استاس بلن یاکی برای جاگه بار کراسکسن تیشر ترده کراسکه چکه خوصه نیچ پلوت بیرست کنکریت نیکی هر خلده من من اونگه 100 دولار یاکی 200 دولار اوت بیرشمز بینکوی اشکه اینده اونو کلیشلگن حالت ده چونه لیکن شو پاید کچه تورس نهتن چک پویامه چک میگم چک میگم چک میگم چونکی ماشینان تیشرت درب که این کلینت لرگه صد نمیسکیو همه سنت تیشرت دره همه یوغانه ایلاج بارش ماتول لرگه چه تیشرت درب آلمس همه یوغانه برای بگیم جواب بولاردن برای بگیم جواب بیام دوستان 16 تازه بریزیلی 5000 یورگان 600 دلار گه چکاد بو چه کی بیام شونا که بیام شونا که 2015 سال بو 15 تازه بیام بیام تازه بیام چکاد 600 دلار گه دوستان بونسیم 600 دلار گه چکاده مراجعت کلاسلر کورپتروسلر حالات لارنچی کلر تندروف کلارم کلینگن دوستان هن سرگه افتادمش نه حالات لار آرکوتامون لاره چه محمود جان دیگر لرگه آرکوتامون لارگه بیت با خاصی نبیرست لرچی کلر یا 600 دلار گه حاضر هیچ کیرده بیرم هم سکوتیم دوستان بونیله نه چکی بونیله 18 18 کراس کس خنکه تازه بود کراسکس تازه بود دوستان برنش پایسه بریز گرم 5000 یورگان کن آب پاکدان سرگان لرگه بنزین شکلی گه گاز باره کن گاز لر بار دوستان تندروف کردم کلینگن آرگو تمون لریم و نسرگه کورنش لر حالات لر چرایی قلب موش نی قلب آب کی تورام از دوستان بالون لری چه محمود جان کنه قاجن که این بالون آمی محمدی گن لرگه من دوستان بالون لر نم بیت کوراسر حالات لر نجیگل لر هن آرگو تمون لر دنم بیت کوری لر جیگل لر لایک باس پویلر 600 دلار گه قایرده بار هیچ قایرده او دوستار موگوده بار بونی یلی چکی؟ اونطور اونطور کراسکه تازه؟ تازه ها بیان دوستار پوزیسیه بر افتا ماشینه 90 مین نورگه سالون لارمز حالاته پتالوگ لاره کورنش لاره یپیو انا کلا بو بنزین بولش گرک بونسی بنزین او کم بیاد اینده یعنی بیت سواله که اوزدن قولر گپیو حاضر همه ده پلوزولگن پاید وزمون انجانلی بود ترپت، انجانلی بود ترپ. مش 800 دلار گه چیسه؟ خولم داره 300 دلار پولم بار. این معلوم ترپ دیده. بر خفته کی خفته داره صحبت میکنه. ایم مش 300 دلار 200 دلار اتراق دو بولاده. ماشان آب کیت سام بولم دیگه اینجا تورس نهتیم. بولادی که اموزی امکان بار دی. یا حاضر چیم واقعی امکان. تلخات پلخات ویدیو سیم کلار خسچی. یا یا. بومید. بزی که ابیزاتی نه ترستن وقت داده. تابشلی هکن پول بانک باره تابشلده. اصلا لرگه نالیچ پول بیارل میده. چون علی کیجان یه نبیت نرسه. آذر من کوبچیلی گهتی ابد ده. ماشین آن آسم دی ابد. 800 دلار مثلاً نیکسر دایتی ابسیز. بریارم 1000 دلار بر 1700 دلار اطراف ده چیسه. ازم نامم گه آب ترب دی ابد. ماشین آن دادم گه بیاریب. یوگه خویب. ازم روسیه گه. ازبکستان دن چیت که چکار لامه امکانه بار می دیم. بار امکانه. او خنک حالت لاده. چکام می خالد. قشنگی میپ خرزنه.
qarzi bo'lib MIPga chiqayotgan bo'lsa shunda chiqolmaydi. Kredit olsa liboki odam liboki joyga chiqeta oladi, faqat vaqtida to'lovini qilib turish kerak, MIPga chiqmas kerak. Ana endi qani. Hozir masalan uni Cobalt dedingiz-da? Cobalt necha pulman chiqadi dedingiz? 3600 bilan. 3600 bilan chiqsa, kelib hamma yo'g'on dokumentlarini mashina qilib minib ketib, aka men oy-moy to'layman, muammosi yo'q, javob. Lekin Cobalt bilan Rossiyaga qatnamoqchiman deb. Cobalt o'zi bilan O'zbekistondan chiqsa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Yo'q, O'zbekistondan chiqa olmaydi. Faqat O'zbekiston bo'ylab yura oladi. Chetga O'zbekiston bo'ylab yura oladi. Cobalt bilan chiqa olmaydi, Rossiya pasilaga. Tushunali. Do'stlar, bemalol murojaat qila olasizlar, nomerlarni qoldirganman, aloqaga chiqa olasizlar. Damaslar ham bizdanmikin? Damaslar bizdan. Pul topar, non topar, oila boqar, damaslar bor mukam deganlarga mana bratlarga uka degan nomerlari bilan. Gap yo'q. Jigar deb. Nechi buninglar aka? 19 yil. 19, kraskasi qanaqa? Toza. Kraska toza, balonlari 12 ekan do'stlar. Salom mana sizlarga ko'rinishlari. Yurgani 105 ming yurgan, afshipkalar qilingan, patologlarini ham ko'ryapsizlar, tonirovkalar ham qilingan do'stlar. Dinonun, holati orqa tomon chukam deganlarga mana sizlarga orqa tomonlarini ham ko'rinishlari. Motor, most, qadavoy, javob aka? Javob. Nechi pul bu? 18 millionga chiqaradi boshlang'ich to'lov. Do'stlar, Damas 18 millionga bosh to'lov bilan chiqaveradi. Mana sizlarga raspradaja deganlar, olib ketaverasiz. Mashina sizning, bunisi bizniki emas. O'tdi, bitta mashina qoldi. Aha. Mashina. Aksiya, aksiyasi bor ekan, ayting. Qanaqa aksiya bor? Mashina bitta pasport evaziga beramiz. Mashina bitta pasportga. 95 millionga beramiz. Nechi pulga? Maqt keling Ulug'bek aka, keling, keling. Sizni ham obunachimiz taniydi. Siz aytyapsiz, kameraga tushish kerak edi aka gapirgandan keyin. Turing mashina oshlarini oldiga. Mashina aytyapsiz? 495 dollarga aksiya narxida qilib beramiz, bonusi ham bor. Aha. Bitta pasport berib keta bo'ldi. Javob ha, 5 ta oling. Bitta pasport evaziga qilib beramiz. Yo, do'stlar, 495 dollarga bitta pasport evaziga sizlardan. Aka, qara, ish qilib bu aka sizlar bilan ishlaydi. Yana keyin kelgandan keyin yo'ldan o'tib ketyapti deb yurmaylik. Bitta pasport evaziga do'stlar, raspradaja bormi 495 dollarga surishtirib ko'rasizlar. Toychoq kelaveradi. Xo'p, aka ketdi, yuring. Bu yoq do'stlar, mana aytib o'tilgandek, Matizlar hammasi bizniki, kelaverasizlar, Sparklar, Meksikki. Bu maki? Ha, shu. Shunisa, necha buni yili? Buni yili 15. 2015 do'stlar buni yili. Kraskasi qanaqa? Toza. Kraskalari top-toza. Melichopga joyida bo'lsa kerak, yetimda qolmayapti ko'pchilik mashinani aytishki. Lekin klient kelsa albatta aytib, kraskalarni tekshirtirib beramiz. Motorlarigacha. Tushunarli do'stlar, beraveramiz. Balonlarimizni ham ko'rib turibsizlar holatlarini. Tonirovkalar ham do'stlar qilingan. Linonum Polex Sidenya, Magnetofon, ichki salon, patologiyasi bemalol murojaat qilasiz. Bu tomonlarni ham holatlari ko'rinishlari. Akkuratniy ekan, lekin aka. Akkuratniy ekan do'stlar. Gazi bormi buni? Gazi bor. Benzin shekli, emulyator yo'q. Bunimizda ayo, gaz yo'q ekan bu. Holatlari, ko'rinishlari. Nechi pul bilan chiqadi aka bu? Bu ham 600 dollar bilan chiqaradi. Bu ham do'stlar 600 dollar bilan chiqadi. Bemalol murojaat qilasizlar jigarlar. Kelinglar, ko'ringlar, mana sizlarga mashinalarning hammasi cho'tki turibdi. Akalar, xohlasanglar mokri, xohlasanglar qaymoqran, xohlasanglar best. Keling. Damas desanglar, damas bor. Jigarlar, yana bitta narsani sizlarga aytib qo'yaman. Mana ko'rsatdik mashinalarni. Bemalol bu videoni qarindosh urug'lar, do'stlar guruhiga tarqatib qo'ydi. Eng zo'ri nima aytaymi? Eng zo'ri, masalan, avtosalonlardan, shunaqangi leasing kompaniyalardan olishni eng zo'ri bu do'stlar. Quvnarlisi, siz olmoqchi bo'lgan mashinangiz ko'z yuzi oldida turadi. Dokumenti ham sraz mana notariusda bitadi, deyapti, muammosi yo'q, kelaverasizlar, deyapti. Aka, buni hamma qarzlarini uzgandan keyin, oliy to'lovlarini uzgandan keyin qolgan nima deydi? Muammosiz o'zining nomiga o'tib yo'qdan ko'rib to'g'ri. Notariusdan qilganimizni uji biriktirib qo'ygan bo'lamiz. Yopilgandan keyin qarzi bitta xat qilib beramiz, degan nomer texnik pasportga pul to'laydi, shu nomiga o'tib ketaveradi. Tushunarli. Keyin videoyimiz 12 viloyatdan ko'radi-da. Qaysi viloyatga xizmat ko'rsatavorasizlar? Hammasigami? Hammasiga, O'zbekiston bo'ylab hamma joyda bor uji. 8 ta filialimiz bor O'zbekiston bo'ylab. Toshkentda desin, Navoiyda desin, Sergelida hamma joyda bor, xullas. Yana ma'lumotlarni aytib qo'yaman. Mogo Leasing o'sha Nasiya kompaniyasi nafaqat O'zbekistonda, balki boshqa davlatlarda ham o'z ish faoliyatini olib boradi jigarlar. O'zining sayti ham bor, sizlar yozib qo'ymabsizlar-a, o'zining sayti ham bor, o'sha mogo.uz desanglar chiqadi do'stlar. Bemalol kelib qo'yinglar, o'zimiz Andijonda, yana lokatsiyani tushuntiraman. Andijon shahar,
Eski shaharda ko'pchilik biladi, bu tomonda dehqon bozor bor desa, bu tomonda jome masjidi bor. Shundoqqina jigarlar muammosi yo'q. Yoki eng oson yo'li navigatorga yozsanglar, Mogo Andijon deb yozsanglar, to'g'ri shu yerga olib kelaveradi. Aka xudo xolosa bonuslar chotki qilib pulini arzonroq qilib berasiz. Beramiz xudo. Masalan, $600 deb aytildimi? Kelasiz, undan oshib pul olinmaydi, aka. Yo'q, yo'q, undan oshib. Hali manaqa notariusga summalardan, o'sha summalardan tushunman berishimiz mumkin. Bonus sifatida siz podpischilar kelsa, lekin hali $600 oshib olmaymiz. Tushunarli. Qarang, yana bitta savolda, ikkita oshni kelsa-da, bir-biriga kafil bo'lib turib, ikkita mashina olib ketaveradimi? Bo'ladi, shunaqa. Bo'ladi? Bo'ladi. U do'si bunga kafil, bu do'si bunga kafil bo'lib, ikkita mashina olib ketsa bo'ladi. Lekin mashina ikkita familiyaga chiqadi. Ha, ikkita familiyaga. Tushunarli. Bu ham eng ko'p beriladigan savol. Do'stlar, kanaldan yiroqlashmanglar, like bosib qo'yish esdan chiqmasin jigarlar. Ha deb Instagram, TikTokda qizlarga rasmga, o Botir Qodirovga like bosmasdan, yana nima bo'ldi? Trenddagi narsalarga like bosavermasdan, bizga o'xshagan mehnat qilayotgan akalarga like bosib qo'yinglar. Kelinglar, mana sizlarga Mogo Nasiyaga variantga mashina. Olib ketinglar, ikkita pasport evaziga. O'zlaringiz aytib qo'yinglar, rahmat hammaga, sog' bo'linglar aka. Bosavermasdan.